Mani olim, man sog'inganman, sog'inib mahallami, do'stu ulfatlarni ayladi aeroport, osmondagi samolyot, kutib olar o'zga yurt, kutib qolar ona yurt ay. Мой завтрак настроен бодрый, в спортивной форме, so'zda новый, кошелёгim bo'lmish emas, xavotirona, ishlar yetadi to'rtta kal bir haftaga, Dimla qadam bosibman, братва, musofirman bugun o'zga yurtda, зато под без show. Unutmayman deyman, а так man tirikman. Aloqadaman, eshita olmayman прикинь. Mani javob yozarsan, gar yozmasang ham, so'raganlarga salom aytaman. Kutadi mani onam. Sog'inganman, sog'inib mahallamni, do'stu ulfatlarni ayladi aeroport, osmondagi samolyot, kutib qolar o'zga yurt, kutib qolar.